San manga qara, san o'zingga nima yoqadi aytmading? Yo'q, siz bemalol ovqatlaning, mani qornim to'q. Qanaqasiga qorning to'q bo'ladi? Ertalabdan beri man bilan yuribsan. Biror nima yeb olishing kerak. Ofitsiant! Yo'q, manga hech nima shart emas. Agar hozir o'zimga ovqat aytsam, sizga yetmay qolishi mumkin-da. Voy! Nimaga shuni boshidan aytmaysan? San bir odamni xijolat qilib qo'yapsan-da hozir. Manga qarada. Yo'q, manga qarama. Yana qarab turgin. Mana shuni ovqatimni yeb olay. Voy! Shu pitsa yemoqchi, shu pitsa yegani ham qo'yma. Pastkuda. Manga qara. Mana limon shimibdi. Faqat hammasini yeb qo'ymagin. Tushunding?